Ulug' Tengri taolo oti bilan. Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun shanba 1398-yil saraton oyining 5-chisi. Xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor, Beg TV yoyillaridan. Bundan oldin Turkmaniston davlati tomonidan Anxoy tumanini Oqina bandarida boshlangan 10 km temir yo'li ishi ochilib va foyda olishga topshirildi. Va bu projaga shomil boshqa qolgan 30 km yo'lini ishi boshlandi. Rasmiylarga ko'ra, ushbu proja Turkmaniston davlati tomonidan moliyaviy ta'minlangan va mamlakat transport vaziri Yamo Yovar orqali ochilgan. Maqomlarning aytishicha, mazkur projaning moliyaviy xarajati Turkmaniston davlati tomonidan ta'minlangani uchun qanchaligi belli emas. Ammo qolgan 30 km yo'l uchun 9.30 million amerikalik dollarni Afg'on davlati to'laydi. Foriyo va Sarpul viloyatlaridan o'rinsiz bo'lib Javzon viloyatida muhojir bo'lgan 50 ga yaqin oilaga oziq-ovqatsiz yordamlar mazkur viloyatning muhojirlar riyosati tomonidan tarqaldi. Ushbu yordamlar oshxona ashyolari shomil turli bo'limlardan iborat bo'lgan. Ayni holda muhojir bo'lganlardan bir qatori ularga yordam yetkazilganidan xursandchilik bildirib va bu fursatni davom topishini istaydi. Foriyob viloyatida Afg'on harbiylari va Taliban orasida yuz bergan to'qnashuv natijasida 22 talib halok bo'lib va yaralangan. Eslangan viloyat polisining so'zlovchisi Karim Yurishga ko'ra, bu viloyatning Almor va Davlatobod tumanlarida bo'lib to'qnashuvlar oqibatida 9 talib halok bo'lib va boshqa 13-tasi jarohatlangan. Aytilishicha, bu voqea jarayonida amniyat kuchlarining 6 vuzvi yaralangan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Qisqa video tarqatayotgan ijtimoiy sahifalarni boshqa biri TikTok. Bu sahifa majozlari kun sayin oshmoqda. Net web sahifalari tomonidan tarqalgan sonlarga ko'ra, bu barnoma 2018-yilda dunyoning 150 mamlakatiga rivojlanib va dunyoning 75 tilida qo'llanadi. Afg'onistonda esa yoshlarning katta bo'limi bu sahifani qo'llaydi. Javzon viloyatining bir qator yoshlarini aytishicha, ushbu sahifadan darsdan chiqqan paytlari ish oladilar. Ammo yoshlarning boshqa bir qatoriga ko'ra, TikTok mutolaa farhangini yo'qotilishiga zamina yaratadi. G'azniy va Lug'ar viloyatlarida amniyat kuchlar tomonidan Taliban qarorgohlariga qarshi amalga oshgan amaliyotlar natijasida 12 talib halok bo'lib va boshqa biri yaralangan. Tandar 203 qo'lurdusi tomonidan tarqalgan xabarnomada bu amaliyotlardan xabar berilib va islangan viloyatlarning turli tuman va mintaqalarda amalga oshgani aytiladi. Mamlakatning Qandahor viloyatida amniyatli kuchlar va Taliban orasida yuz bergan to'qnashuvda 7 talib halok bo'lgan. Ichki ishlar vazirligiga ko'ra, Taliban guruhi mazkur viloyatning Sho'robak va Registon tumanlaridagi amniyatli kuchlar postlariga qarshi hujum uyushtirgan edi. Shu bois ikkala orada yuz bergan to'qnashuv natijasida 7 talib halok bo'lgan. Rasmiylarga ko'ra, Afg'on harbiylari hech qanday zarar ko'rmagan. Taliblar bu haqda fikr bildirmagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Janubiy Koreyaning harbiylari boshlig'ini aytishicha, Shimoliy Koreya 2 kutoburt mushakni dengiz tomon otgan. Guzoshlar yuzasidan bu mushaklar Yapon va Sharqiy daryo nomlangan dengizlarga tushgan. Bundan oldin Shimoliy Koreya Amerika va Janubiy Koreya birgalikda kelasi oy amalga oshishi rejalangan birgalik harbiy ta'minotni qoralagan edi. Eron jamhur raisi Hasan Ruhoniyga ko'ra, Jabal Toriqga zabt bo'lgan Eronning neft kemasi Britaniya tomonidan qo'yib berilib yuborilsa, Eron ham Fors ko'rfazida to'xtatilgan Britaniya neftkashini qo'yib yuboradi. U Avropalik mamlakatlar bilan to'qnashish izdan emasmiz deydi. Agar ular xalqaro bitimga taalluqli bo'lganda, biz esa ayni amalni bajaramiz deydi Ruhoniy. U Jabal Toriqda bo'lgan amalni qattiq qoralagan. Va Amerika jumhur raisi Donald Trump Saudiya Arabiston, Emirat va Urdunga harbiy jihozlarni sotilmasligi uchun Kongress tomonidan olingan bitimni rad qildi.
unga ko'ra hozirgi sharoitda do'st mamlakatlarga harbiy jihozlarni jo'natilmasligi Amerikani raqobati uchun salbiy ta'sir qo'yadi va Amerikaning ittifoqlari bilan bo'lgan muhim aloqalariga zarar yetkazadi. Jamhur rais Trump uyitusini qaytarish uchun Kangarani 2 dan 3 bo'limini qo'l qo'yishi zarur. Az va qadrli ko'ruvchilar, bu soat xabarlari shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr. Amon qoling.